Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rustamboy. Nimalar bo'lyapti? Shu bedanani ichiga go'sht qish bilan qovuramiz. Mashalloh, mana buning o'zi hidi вообще zo'r chiqib ketyapti. Buni ichida nimalaring bor? Buni ichida чеснок, pomidor, zira, kashnich, murch, Dumba. bor, dumbasi bor. Voy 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 voy, mana buni qaranglar, mana buni qaranglar, qanaqa chiqyapti, ey. Ulfatlar choyxonasi, Yangi yo'l. 94 936 70 52 qo'ng'iroq qilib buyurtma qilib qo'yinglar. Nima deydi, bir заказ qilib qo'yinglar, xullas tugab qolmasin, baraka topinglar. Kaptar, bedana, o'rdak, qirg'ovullar ham bor. Kerak bo'lsa, o'shalarni ham ichiga solib qilib beramiz, bor. Ulfatlar choyxonasi. Kelasizlar, kelaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin, kasal bo'lmanglar. Zo'r, zo'r mana свежий qo'chqor, свежий, свежий qo'ylari, dumbalari. Xullas, shulardan sizlarga osh, qozon kabob. Hammasidan qilib beramiz. Joninglar sog' bo'lsin.